Bizi özümüz yapsaz şu stillerde. Hı. Bunu Milano'muz yenge fason. Bu Milano'nun yanı da olsa. Hazırca Abraziski'ye doğrusu gelip o gün ben bittiğinizi cüneyt vardı. Kalıp yesi bir Hazır resmen bunun yedim. farkı şimdi bir yoktan mas yok ha buna. Ha şuna kadar. Bunun tepesi de sımı var. Uşançın sal Tipi kalırak yok. görünüydü. Onlar da uşanın kası yok. Lekin özü gerişe dizaynı var lekin. Onun aşımda oturgen de yani Hazır bu misalca. bana hamaşı yazsın. Bilemiz ki türbanı mamma astapladı. Özbekistan stilgen cahit. Aziz olsun. Siz için mahsus. Assalomu alaykum kanalimiz a'zolari, hamma yaxshi kayfiyat tilagan holatda bu galgi foydali videoroliklarimizdan birini sizlarga tavsiya qilamiz. TurboGif stanoklari ishlab chiqariladigan ustaxonadamiz. O'tgan safar ko'rgansizlar, Dilmurod akam birinchi videoni qo'yganmiz va yana ko'pchilik talab qilgani uchun ikkinchi videoni ham xudo xohlasa mana qo'ydik. Bu stanoklar haqida to'liqroq ma'lumotni, xudo xohlasa narxlari, qaylarga dastavka qilishlar haqida Dilmurod akamizning o'zlari bir qator tushuntirib berasiz aka. Albatta. Bu stanovimdan qancha daromad birinchi o'rinda aytish kerak, bu stanovimdan qancha daromad qiladi soqqani. Endi misol uchun kunlikka bichib aytaveradigan bo'lsak, misol uchun o'rtacha hisobda bir kunda 300 ming, 400 ming foyda topsa bo'ladi. Bir kishi, ha? Bir kishi albatta. Buni endi misol uchun albatta o'sha qo'l mehnatiga bog'liq, epchil chaqqon odam bo'ladigan bo'lsa, bundan ham ko'proq imkoniyat bo'ladi. Misol uchun stol-stullar oldingi videolarimizda shunaqa chiqarsak ham bo'ladi deb aytgandik menimcha. Mana o'tirganlarimiz, ha? Bu dizaynimizni chiqarishimiz uchun bizga rotan stanogini o'zi kerak bo'ladi. Misol uchun qolgan stullarni ham chiqaraveradi. Lekin hozirgi odatiy stanogimiz boshqa mana misol uchun deko deyiladi nomi, fasonlarini nomi deko deyiladi. Shu deko stolini o'zimiz oddiy stanogida ham chiqarsa bo'ladi. Yana bir ikkita boshqa dizaynlarimiz bor. Hozir chalaligi uchun uni olib chiqishga noqulay bo'ldi, to'g'risi gap. Hali chalashni ham reklama qilyapti demasin. Xullas bu stanogimiz bilan ikki xil dizayn chiqarsa bo'ladi. O'sha deko, bittasi deko deyilsa, ikkinchisiga nomini to'g'risiga hozir bilmayman men. U ham o'ziga yarasha stil bilan chiqyapti. Faqat endi mana misol uchun Milano degan stolimiz boshqa oddiy rotan stanogini o'zidan chiqadi. Unga boshqacha stanog tayyorlashimiz kerak. Ko'p videolarda o'sha haligi bizning videolarimiz ko'p vaqt tarqaganligi uchun bir xil joylarda biz nomer adaymiz, biz chiqaryapmiz deyishadi. Endi misol hammani o'ziga yarasha misol uchun. Lekin men o'sha ratan uchun oddiy bitta stanok tayyorlayapman hozir. U ham hozir 100% tayyor emas. Bundan umuman boshqa tashqari umuman boshqa bo'ladi uni stili ham boshqa, u stanokni ko'rinishi boshqa. Narxi ham boshqa bo'ladi. Narxi lekin arzonroq uni. Misol uchun endi misol uchun kamroq narsa chiqarayotganligini hisobiga bizda asosan o'tgangi safar ham aytganmiz, misol uchun stanoklarimizda qo'yilib turgan detallarimiz kilogrammga olinadi, o'shani hisobiga narx-navolar o'shanga qarab. Nasadka qancha ko'p ketayotgan bo'lsa, shunga qarab hisobi qimmatlashib boradi. Chiqarish figurasining aloqasi yo'q unga. Misol uchun men 20 xil chiqaryapman degan bilan u narsa haligi narxga aloqasi yo'qda. Hozir bizni ko'rib turgan obunachilarimiz uchun mana shunday stol-stullarni ishlab chiqarish uchun qancha pul bilan bu biznesga kirib kelsa bo'ladi? Endi o'rtacha hisobda oladigan bo'lsak, misol uchun taxminan bir 30 million so'm pul bilan boshlanadigan bo'lsa, 30 million so'm pul bilan boshlanadigan bo'lsa, deylik 15,5 million narx aytganimiz bilan baribi savdosi bo'ladi. Misol endi hali Yodostakov tomonidan gaplashamiz yo bo'lmasam. Hozir bu stanoklar narxi 15,5 million. Stanokning narxi 15,5 million so'm. Plus davomchini 15 million materialga hisoblayapsiz. Materialga hisoblayapman. O'shani ichidan misol uchun oddiy stol chiqaraman deydigan bo'lsa, yo bo'lmasam boshqa qilaman deydigan bo'lsa, misol baribir material kerak bo'ladi. Kemping kerak bo'ladi, kompressor kerak bo'ladi, yana bir ikkita stipler shunga o'xshagan narsalari bor, turborezlari bor. Shular bilan hisoblaganda taxminan 23 millionlar atrofida rasod bo'ladi. Instrumentga ketayotgan pulda bular endi. Endi qo'lida ostatka qolayotgan 7-8 million pul bilan bemalol ish boshlasa bo'ladi keyin. 7-8 million so'mga qanchadir miqdoriga, misol uchun deylik 3 millioniga turba mahsulotini olib keldi, qolgan 5 millioniga agar mabodo shu fasonda shu ishlarni qilaman deydigan bo'lsa, 5 millionga bunaqa seriyalardan olib kelib oldi misol uchun. Yo bo'lmasam oddiy stol chiqaraman deydigan bo'lsa, o'sha qo'lda qolgan 8 million so'mdan 4 millioniga undan, 4 millioniga bundan qilsa ham bo'laveradi. Hozir o'zingizda mana bu akamni stanoklar sotyapti ekan, o'zi nima ishlab chiqaradi degan savolga. Aynan bu sexda nima ishlab chiqariladi bu stanoklardan tashqari? Bizi o'zi asli ishimiz stanok ishlab chiqarish. Asli ishimiz stanok ishlab chiqarish. Stol-stullarni yo'lga qo'yganmiz. Sababi stanok olgani kelgan odam shu stanokda qanaqa ishlasak bo'ladi degan savollarga stol-stul chiqarayotganlarimiz unga yordam beradi, o'rgatadi. O'rgatadi. Demak, bizda o'rgatish borligini hisobiga shu ham stanok sotiladi, ham o'sha o'rgatish ham. Keyin o'sha misol uchun qolgan assortiment misol chiqqan stol-stullar
pullarni ham qaytgadir sotishimiz kerak. Biz ham shundan ham qo'shimcha biznes qilib foydalanaman, to'g'risi gap. Tushunarli. Buni bir ko'rsak bo'ladi, hozir qanday tayyorlanadi? O'zimizni shu ustaxonada chiqyapti bular-a? Biz o'zimiz chiqyapmiz hozir shu stillarda. Mhm. Buni Milanomiz yangi fason, bu Milanoni ham xudo xolasa hozircha abrazivga to'g'risi gap olganman, bittasi jo'natib yubordi, qolib yasa beradi. Hozir buni farqi shunda, bu yoqdan emas yo'q-a buni. Ha, shunaqa, uning tepasida simi bor. O'shaning uchun sal qalinroq ko'rinadi, ularda o'shanaqasi yo'q. Lekin o'ziga yarasha dizayni bor, lekin unnashimlar o'tirganda ham. Hozir bu mana xamoshiyosimi etib bilamizki, turbani muammosi topiladi O'zbekiston istalgan joydan. Men xomashiyosini qayerdan topsak bo'ladi? Xomashiyolarga keladigan bo'lsak, agar imkon bo'lsa shuni apesanaga ham yozib qoldirsangiz, 94lik nomer 558-9004 nomerga telefon qilinsa, Kamoliddin degan o'zimizda og'aynimiz bor, shu Xitoydan seriya olib kelib sotadi. O'sha og'aynimdan olsa ham bo'ladi. Do'konlarni o'zimning kanalimda reklama qilganman. Yana agar mabodo biz Buxorodanmiz yoki bo'lmasam Xorazmdanmiz, Toshkentdan topishga imkoniyat deydigan bo'lsa, Toshkentliklarda ham nomerlari bor. Topsa bo'ladi. Nomerlarini, lokatsiyalarini beramiz tinigogan odamlarga. Tushunarli. Endi mana buni ko'rdik, ishlab chiqarish jarayoni, bu stolni qanday ishlab chiqariladi? Buni stul-stullar deganga akamiz kerak bo'lsa 5 kun, 10 kun, 1 oy davomida yotoqxonasi, oziq-ovqatni ichida hamma yo'g'ini mana shu stanokni sotib olgan inson uchun besplatni o'rgatilib qilib beriladi ekan. Stanokga o'rta hisobda bir 15-15.5 million pul tikasiz, qolgan ma'lumotlarni ustakamiz o'zi tomonidan besplatni o'rgatiladi aka. Albatta. Endi hozir bizda 1-2 kun yog'ingarchilik bo'ldi, boshqa havo salqinlaganini hisobiga ham o'tgangi safarda Nariyog'dagi Navestdagida rasan to'qilib turdi. Endi hozir tepaga ko'chirdim u narsani, tepaga ko'chirdim, uyni ichiga ko'chirdim. Urgangani kelgan odam misolalaringiz soqat qolmasin boshqa degan ma'noda, yana ham qulayroq joy, yotoq joy, masalan, pastida yotoq xonasi bo'ladigan bo'lsa, tepada ishxonasi, masalan, kelib bemalol o'sha o'z aslini olganda, masalan, 4 kun, 5 kunda o'rgansa ham bo'ladi bu narsani. Ja, unaqa sodda narsa, hali qiyin narsa emas-da, hali miyani pishlaydigan boshqa degandek, unchalik murakkab narsa emas demoqchiman. Buni o'sha 4 kun 5 kunda o'rgansa bo'ladi, lekin to'liqroq o'rgangani o'ziga yaxshi. Masalan, men bir haftadan bir oygacha sharoitini qilib beraman. O'sha chunki aynan shu fasonda rasxodsiz, keyin materialni biraqib qo'yishi bor, biraqib qolishi bor. Shularni oldin olish iloji bo'lsa, puxta o'rgan bo'lsa, puxta o'rgangani yaxshi. O'zingiz uchun yaxshi ekan. Keyin yana shu narsani ham eslatib o'tmoqchiman. Stanogimizda odatiy bitta qolib qo'shib berilardi. Agar mabodo shu fasonni ham chiqarishim kerak men deydigan odamlar bo'ladigan bo'lsa, bunga besplatni qolib tayyorlab beradi. Qo'shib beriladi. Qo'shib beriladi albatta. Agar mabodo biz qancha bo'lsa qulaylik, o'sha klientlarga qulaylik bo'lsin deymiz. Yana xon taxtasida hozir stullar bu yoqda aka, mana bu turibdi ekana, bu fasonni olib chiqilmabdi. Yo'q, undan hozir zakasimiz kamroq edi, o'sha bitta ikkita asadkalari bor. Bu fasonni mana chekkaga olib qo'yishgan ekana, chang bo'lib turibdi. Fasonda ham ishlab chiqarsa bo'ladi, bunsidan ham ishlab chiqarsa bo'ladi. Jami chiqarib turgan figurasi stanogimizda ishlab chiqarishi 22 xil mahsulot ishlab chiqaradi. Ratandan tashqari, ratandan ham ikkita dizaynni chiqaradi lekin. O'sha bilan 24 xil bo'ladi. Stanoglarni ko'rdingiz. Stanoglar albatta, bukilish. Mana hurmatli obunachilar, bukilish jarayonidan ozgina sizlarga ko'rsatib o'tamiz. Razmer ekan aka u. Bitta belgilangan razmerlarimiz bor, ha. O'sha birinchi obrot 180 ga, birinchi obrot 180 ga, ikkinchi obrot qilib belgilangan. Bularni shu o'zimiz sinab ko'rganmizda, qo'yingki. Sinalgan. Bitta odam bir kunda nechta stol ishlab chiqarsa bo'ladi? Bir kunda o'rtacha hisobda bitta odam emas, bir 3ta odam bo'ladigan bo'lsa, 5 komplektdan 15 10 komplektgacha bemalol chiqarsa bo'ladi bir kunda. Oddiy stol-stullardan-da. Komplekti bilan. Endi bitta komplekt. Bir komplektida 6ta o'rindiq bilan bitta xon taxtasi bo'ladi. Ha, 6ta o'rindiq. 6ta o'rindiq bo'ladi. Endi masalan, bir kishiga baybali qiyinchilik bo'ladi ozgina. Bir kishiga qiyinchilik bo'ladi, o'shaning uchun hech yo'q bir 3ta odam ishlagani yaxshi. Sababi bitta odam detal kesib bukaydigan bo'lsa, yana kimdir yetta kemping bilan svarka qilib turgan bo'lsa, kimdir o'shani masalkasini qoplab, kraskalarni sepib shunaqalar qilib turgan bo'lsa, masalan, 3ta odam ishlatib qo'ying-ki bunda. Aslida hozir bu joyda faqat sizlar uchun ko'rsatib berilyapti. Bu ustunlar aslida ichkaridan nariyoqda bukiladi ekan. Hozir bu yerda ko'pchilik o'ylashi mumkin, tor joyda ekan deb. Ha? Ha, stanok faqat sizlar uchun ko'rsatib berdim. Endi bu masalan, hozir biz ko'chada ham turibmiz-da, kamiga. Ko'chaligicha sotiladigan stanoklar-a bular. Sotiladigan stanok albatta. Tayyorlari ham bormi kerak bo'lsa? Agar stanokni bu ishlab bilaman, menga sraz zarur deganlar uchun 1 kun, 2 kunda ham tayyorlab bersa bo'ladimi? Bo'ladi, bo'ladi. Stanoklarimiz o'sha
uzağı özü aslında 3 günde tayyor bula bitta stanogimiz. Zakaz berilsa osha strafovkasi bilan bir haftaga zakaz vaqtini o'shana bir haftaga vaqt olamiz. Sroshniga zarur bo'lib qolsa ham iloji bor ekan. Sroshni bo'ladigan bo'lsa, tayyor turganlari bor. Endi mabodo osha hali yo'q bo'lib qolganda ham demoqchiman, uzoq bir haftada bitadi. Bu ozgina kaltalik uchun ozgina nagruzka bo'ladi ekan. Yo'q, bu yozib qo'ygan oyoq, ha? Shunaqa abratlar belgilangan. Ukamda shunday vesi yengilroq, o'shancha oyoq qo'ydi, iloji yo'q. Endi nima deydi o'sha? Shunaqa. Da nagruzka ishmasa bu. Yo, unchalik nagruzka emas lekin. Endi nimasini ishlab chiqaradilar? Endi hozir bu o'sha zamburug' fasonimizning oyoq qismi bo'lib chiqdi. Endi hozir orqadagi suyanadigan oyog'i bilan birga chiqqan o'shasini bukadi hozir. Mana bunaqa razmerlarni belgilab tayyor qilib qo'yganmiz bu narsalarda, misol uchun, alay tushunish qiyin emasda unchalik. Endi misol uchun o'zi bir kep ko'rgan odam ham bittada bilsa bo'ladi. Yana qo'shimcha alay video urib qo'yganmiz dedim-ku, o'sha video bichinglarni qilganmiz. O'shalardan qilsa ham bo'laradi bemalol ko'rib. Siltamasdan ko'tarib. Şu arada orta hisobda bir 3 günde urgan bo'lsa bo'ladi. Endi o'zi aslida osha buni bir kun ko'rsangiz ham yetadi o'zi aslida. Lekin osha hali biz qiynalmasin, kinchalik deb turib, bir haftadan bir oygacha sharoit qilib beraveramiz. Yerdan ham razmiy olinadi. Bunga o'zi aslida osha ikkita razmer kesib olinsa, masalan, profilmi, turbami nimadir kesib olinsa, hozir biz notekis joyda turibmiz. Tekis joyga qo'yilgandan keyin o'shanaqa bitta standartda turadigan narsa qilib olinsa, doimiy o'shanaqa chiqarishga osha masalan, mana hozir tepaga ko'tariladi, tepaga boshqa razmer qo'yishimiz kerak. O'sha razmerlarda osha tagiga qo'yib turib, chiqarsa bo'laveradi keyin. Qulaylik qilib olinadi-da. Bitta joyga o'rnashtirgandan keyin uni tushuntiramiz keyin yana. Tushunarli. Neta bo'libdi. Bo'lar abi, ko'rasiz. Noqulay joyda turibdi ekanda hozir. Ha, notekislik uchun shunda nima bo'lib turibdi hozir? Bo'ldi, tayyor endi. Asli holatda yig'ilsa, tagida ozgina kesak nimalari bor, u narsalarni bukkanimiz yo'q hali. Ha, keyin beriladi ular. Asosiy qismi tayyor. Asosiy qismi tayyor, skelet holati. Tushunarli. Bunda yana hali buni ham misol uchun hali ustimasini kiyishib yig'ilama desa, o'shunaqa yig'iladi bu ham. Nariga stolsullarimiz bir-biriga kiyishardi, o'sha bir marta o'zi qolib qolgandan ustimizni kiydirib, ustimasini kiydirib ketaveradi. Ketaveradi. 6ta, 10 tagacha terilaveradi ular. Kishi jarayonini ham ko'rdik. Aka, endi bu ratan deyildimi? Ha, ratan. Ularni to'qish jarayonini ham ko'rsatsak bo'ladimi? To'qish jarayonini ko'rsak bo'ladi albatta. Mana shunaqa shaklda o'rab chiqamiz buni. Bu yerda 100% tahsil beriladi baribir, misol uchun, kelgan odam qiynalmay o'rganib ketadi-da. Mana shu o'rash jarayoni shunaqa bo'ladi. Orqasini sal ochibroq ketish kerak. Hozir men jinni noqulayroq joyda turibman shaklik. Mana shu yerga kelganda otamiz buni keyin. Pistoletni otiladi, ha? Pistoletni otiladi keyin bu. Yakunidi endi davom etib kelganda. Ha, shu yerda to'xtatdan davom etib ketadi nariroqdan yana. Mana shunaqa pistolet ishlatsizlar ham o'rgatamiz. Jinday xavfliroq, lekin eplab ishlatsa bo'ladi buni ham. Hozir bu yerda yakunlangan joydan kesib olamiz don. Mana orqa qismidan qaytadan yangidan otamiz buni. Nishtoli? Yo'q, 6 top turaroq. O'lchamlari var, hammasini misol uchun hali o'rganish jarayonida ham keyin nima qilsa bo'laveradi. O'lchamlarida o'sha biz quloqlar bilchayapmiz, metrdan jinda ko'proq chiqadi quloqda. Ichida o'q tugadi. Pistoletga o'q qo'yamiz. Mana shu holatdagi o'q. Pistoletda o'q bor. Uchun miqqa o'xshab haliga uchun uchkir. Shu o'qdan misol uchun mana bunaqa pistoletlarni ham joylari bor misol uchun.
Shunaqa ratan mahsulotlarni sotadigan joylarni ham beramiz, masalan, manzillarini. Bemalol nima qilib? Kamchilik ko'rmaydi. Xullas, kelgan odam qiynalmay hamma narsani ipidan ignasigacha o'rganib ketadi, bir so'z bilan aytganda. Turbaga shu mixi o'tib ketyapti buni. Ha, bu turbaga borib qoqilyapti, shunaqa qilmas. O'zi vazifasi boshqa narsa bu qoshiqchamizda. Qoshiqchamiz vazifasi mana bunaqa oraliq joylarga qo'l kirmaydi. O'sha qo'l kirmagan joylarga to'qimani o'tkazish uchun endi yordamchi vazifasida shu uchun ishlatiladi. Mana masalan, chetdan o'tkazib turgan vaqtimizda shu qoshiqcha kerak bo'ladi. Bu o'zi aslida shuni vazifasi, masalan, ki bu 3-3 uchko'rligi shunaqa xatolarni chiqarishga ham foydalanadi. Shu tarzda to'qib ketilaveradi, bu. Shu tarzda to'qib ketilaveradi. Bu yoq osti ham shunaqa. Osti ham xuddi shunaqa. Buni endi masalan 100% noldan tushuntiramiz deydigan bo'lsak, o'shanaqa qilsak ham bo'laveradi, endi misol vaqtga qarab. Vaqtga qarab. Alohida video qilish kerak, nima? Mana endi hozir o'sha haligi boyagi pastdagi stanogimizda chiqadigan ikkinchi modelimiz hozir 100% tayyor emas edi, shuning uchun pastga olib tushgani noqulay bo'ladi, buni ham to'qishda davom etib turadi. Bu ham to'qilishni boshlandi, ha? Ha, to'qilish boshlandi bunda ham. Bu ham boshqacha fasonda ekan, rangi ham. Ha, pastdagi o'sha seriyaga o'sha xurma aralashgan variantda edi. O'sha o'shanga o'xshab qilmoqchiman, buni ham to'g'risi gap. Ha, mana bunday bo'ladi. Serios. Serios shunaqa, misol uchun o'sha bitta upakovkamiz 13 kilodan 23 kilogacha har xil chiqadi, misol uchun. Mana hozir mana materialimiz mana 20 kilo ekan og'irligi. Kattasi bu. 20 kilo, misol uchun. Materiallarda kilogrammi 40 ming so'mdan chiqarilyapti. Misol hamma joyda har xil, materialni sifatiga ham bog'liq albatta. Bu hozir biz olib kelgan materiallarimiz pishiq material, 40 mingdan, misol uchun. O'sha hali boyagi nomerga telefon qilsa ham bo'ladi, yo bo'lmasam uzoq joydan bo'ladigan bo'lsa, Buxoro yo bo'lmasam Nukus misol o'sha tomonlardan bo'ladigan bo'lsa, u tomondagilar Toshkentga, Toshkentdan olib ketsak ham bo'lamiz, Toshkentliklarga manzillarni beramiz. Bemalol nima qilsa bo'ladi. Mana hurmatli obunachilar, Ratan stol stullarini qanday to'qilishlargacha daraja tepaga chiqmasini sizlarga ko'rsatdik. Zakaz qilmoqchi bo'lganlar bo'lsa, bemalol ekrandagi telefon nomerlarga bog'langan holatda Dilmurdaka bilan bog'lanib zakaz qilishlar ham mumkin va zakaz qilinib bu yerga kelinib urganmoqchi bo'lsangiz, mana birinchi etajda yotoqxonasi, ikkinchi etajda ishxonasi ekan. Ratandi, plus bu yoqda oddiy stullar bemalol kelib o'rganishlar mumkin aka. Sharoit qilib beriladi, xudo. Sharoit qilib beramiz, o'sha aytganimizdek, misol uchun bir haftadan bir oygacha sharoitini qilib beraveramiz. Oziq-ovqatlari, yotoq joylari tekin. Bu aytganiki, bir haftadan bir oygacha deyish mumkin, kimdir bir oy vaqtim ketadi. Yo'q, o'rganganingiz o'zingizdagi bo'lsa, o'zining ixtiyori bilan bo'ladi. O'zi aslida 3 kunda, 3 kun, 4 kunda o'rgansa bo'ladi. Endi misol uchun kimdir qo'li kelishmasligi mumkin, o'shunaqa bo'lishi mumkin. Endi qiziqqan odam bo'ladigan bo'lsa, ertachiroq o'rganaveradi misol uchun. Imkon qadar tezroq o'rganaveradi. Lekin biz o'sha bir hafta o'rgatasizlar xolosmi demasin bo'lib turib, misol uchun o'sha bir oygacha sharoitni qilib beraveramiz. Shu narxlarni ichida stanoylar narxini bildik. Bugungi testlovimiz 2022-yil. Bir yildan keyin ko'rishlar ham mumkin bizni. 2022-yil. Nechinchi sentyabr? 13-sentyabr kuni syomka qilinyapti. Sizlarga mana havola etilyapti. Sizlar bilan Aziz Uz kanali bo'ldi. Ekrandagi telefon nomerlar Dilmurdakaga bog'lanib, bemalol zakaz qilishlar mumkin. To'liqroq ma'lumotni Dilmurdakamning o'zi kanallarida ham bor, dastavka qilingan videolarda qo'yib boriladi. Kanalingiz nomi nima ekan? Bizning kanalning nomi Dima Inventor stanoglari deb yozilgan YouTube kanalida shunaqa bo'ladi. Aynan shu joyni topib kelmoqchi bo'lganlar uchun navigatorga qanday? Navigatorga ham o'sha Dima Inventor stanog deb yozilgan. Navigatorda ham shunaqa yozsa chiqadi. O'sha stanog o'zi bizni lokatsiyamizda Dima Inventor stanog deb yozilganda o'sha o'zi stanoglarda stol-stullar rasmlari ham bor. Tushunarli. Undan ham to'liq ma'lumot olish istasangiz, Telegramdan akamizga yozsangiz, manzil tashlab beriladi. Hammaga rahmat, sog' bo'ling, yaxshi kunlarda, yaxshi keyingi videolarda ko'rishguncha.